Asliddin. Sohiba Xursandbek Asliddin Aziz. Sohiba Xursandbek Asliddin Aziz Dilafruz. Sohiba Xursandbek Asliddin Aziz Dilafruz Aziza. Qani? Sohiba Xursandbek Asliddin Azizbek Dilafruz. Aytamiz, sharti bor, she'r aytib berishi bor. Nima edi? Aziza. Rahmat. Qani? Sohiba Xursandbek Asliddin Xotirani, Dilafruz. diqqatni jamlovchi mashqlarimiz. Sohiba Xursandbek Asliddin Aziz Dilafruz Aziza Farog'at. Lekin ismimizni to'liq baland aytishimiz kerak ekan. Insonni установка siga bloklanish uchun baland aytamiz ekan. Olamiz. Yana bo'linadi. Ha, boshidan. Hamma aytdimi? Qani ustozlarimiz ham. Xo'sh. Kemaga tushgan jonim. Bitta ustozimiz qaytarib beraylik. Sizdan. Boshidan. Boshidan ayting. Qani? Sohiba Xursandbek Asliddin Aziz Dilafruz Aziza, keyin Farog'at, Sarvinoz, Abdulhamid Aziz. Qani? Boshlaymiz. Sohiba Aytamiz. Xursandbek Azizbek Aziz. Hamma ismi aziz bo'lyapti. Hozir jamoamizda birinchi kurs talabalarimiz bo'lganligi uchun to'liq Azizbek.